Aktrisa va boshlovchi Feruza Normatova haqida xabarlar tarqaldi va keng muhokamalarga sabab bo'ldi. Feruza Normatova turmush o'rtog'i bilan to'yidan keyin ancha muddat uzoq ko'rishmagani haqida intervyu berdi. Assalomu alaykum qadrli tomoshabin, kunning tezkor xabarlarini o'tkazib yubormaslik uchun video ostida like tugmasini bosishni hamda obuna bo'lishni unutmang. Aktrisa va boshlovchilik faoliyati bilan ham shug'ullanayotgan Feruza Normatova Instagram sahifasida turmush o'rtog'i bilan birga o'tkazgan shirin va go'zal lahzalarni obunachilar bilan bo'lishdi. U ushbu onlardan iborat video post joylab ostiga quyidagi izohni yozib qoldirdi. Mashalloh, to'yimizdan beri hali bunaqa uzoq masofada ayrilmagan edik, deydi Feruza Normatova. Mazkur postni ko'rgan obunachilar bu oilada havas qilishlarini bildirib, ularni juda chiroyli juftlik deb ta'riflashdi hamda oilasiga ko'z tegmasin deya samimiy va iliq izohlar qoldirishdi. O'zbek shou biznesida samimiyat va tabiiyligi bilan ajralib turadigan aktrisa va boshlovchi Feruza Normatova so'nggi paytlarda Instagram sahifasida bergan intervyusi orqali muxlislariga yanada yaqinroq bo'ldi. Ushbu suhbatda Feruza Normatova nafaqat ijodi, balki hayotida kechayotgan murakkab jarayonlar, ayniqsa oilasi sog'ligi bilan bog'liq tashvishlar haqida ham ochiqchasiga to'xtaldi. Intervyu davomida Feruza Normatova uchun oila har doim birinchi o'rinda ekanini ta'kidlab o'tdi. Uning so'zlariga ko'ra, yaqinlarning sog'ligi bilan bog'liq muayyan qiyinchiliklar uni bir muddat to'liq ijodga berilmaslikka majbur qilgan. Bu holat albatta har qanday ayol uchun og'ir sinov, ayniqsa omma e'tiborida yuradigan ijodkor uchun ikki karra mas'uliyatdir. Feruza Normatova bu davrda sabr, shukronalik va ishonch unga eng katta tayanch bo'lganini aytib o'tdi. Ba'zan kuchli bo'lish uchun sahna emas, sukut kerak bo'ladi degan mazmundagi fikrlari ko'plab muxlislarni o'ylantirdi. Ijoddagi tanaffus va ichki kurash, sog'liq bilan bog'liq oilaviy tashvishlar Feruza Normatovani ijodiy rejalariga ham ta'sir qilmay qolmadi. U ba'zi loyihalarni rad etishga, ayrim takliflarni esa keyinga qoldirishga majbur bo'lganini yashirmadi. Biroq u buni mag'lubiyat emas, balki hayotning tabiiy bosqichi sifatida qabul qildi. Intervyuda Feruza Normatova ijodkor inson uchun ruhiy holat juda muhim ekanini, ichki xotirjamlik bo'lmasa, sahnada ham samimiyat yo'qolishini ta'kidlab o'tdi. Shu sabab u avvalo oilasi va o'z ruhiy barqarorligini tiklashni ustuvor deb bildi. Muxlislar qo'llab-quvvatlovi katta kuch bo'ldi. Feruza Normatova intervyusida muxlislarning iliq so'zlari, duolari va qo'llab-quvvatlovi unga eng katta kuch bag'ishlayotganini alohida minnatdorlik bilan tilga oldi. Uning ta'kidlashicha, aynan shu mehr va ishonch uni yana ijodga qaytishga, yangi g'oyalar ustiga ishlashga ruhlantirmoqda. Yangilanish arafasida suhbat so'ngida Feruza Normatova bu qiyinchiliklar uni sindirmaganini, aksincha hayotga va ijodga boshqacha nigoh bilan qarashni o'rganganini aytib o'tdi. U yaqin kelajakda mazmunli hayotiy tajribalarga boy yangi ishlar bilan muxlislarni xursand qilish niyati borligini bildirdi. Feruza Normatovaning ushbu ochiq va samimiy intervyusi ko'plab insonlar uchun ibrat bo'ldi. Uning hayot yo'li yana bir bor shundan dalolat beradiki, haqiqiy kuch shov-shuvda emas, balki sabr, oilada sadoqat va o'z-o'ziga ishonchda namoyon bo'ladi, deydi aktrisa Feruza Normatova. Qadrli tomoshabin, sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shundan iborat edi. Shu va shu kabi xabarlarni o'tkazib yubormaslik uchun video ostida like va podpisatsiya tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Bizni qo'llaganlarni Allohning o'zi qo'llasin.